Siz bunday ko'rsak, buni gapirgan gaplari esingizga tushadi. Shunaqangi gaplarni gaplashaverdik deb. Suhbatimiz endi joyiga kelib ko'riladimi? Mana bir vaqtimda men suhbatni. Hazratimiz ulug'lar haqida gaplashsak, yana ham fayz bo'laveradida. Ha, endi u ulug'larimizni ko'rgan odamlar borgan sayin nima Bozordan gaplashsak, G'animat bo'lib borishmayapti. Gap bo'lmaydi. Yoshlar, yosh devonalar ko'pi. Hamma darhol bu. Qoladida o'sha narsa. Ha. Ko'rdik ularni. Ikki marta bug'doy noni yegan degan rivoyat bor ekan. Uchinchisi ixtilof ekan. Arpa noni yeganlar. Bildingizmi? Hech qaysi payg'ambar to'yguncha ovqat yemagan. Nam ser yegan. Mavlud o'qilganda ochliklaridan qornlariga tosh baylab olar edilar. Dasturxonlarda 3 ta ne'mat jam bo'lmagan payg'ambarimizda. 3 xil narsa turmagan dasturxonda. Mana qattiq bo'lsa ham suvidan ham o'taveradi. Qolgan narsa u lozimadasi mana u narsa. Bittasi shu yeydigan narsa. Ha? Kiyadigan narsa. Ayb joyini bekitib tursin. Issiqdan, sovuqdan panoh bo'lsin. Bitta joy. O'sha joyda istiqomat qilsa, oftob ham urib ketmasin, sovuq ham urib ketmasin, ana yerda bir qo'nib o'tirsin. Shunchalik narsani hojati asliya deydi. O'sha hojati asliya bo'lgandan keyin, demak, Xudoga qulchilik qilishlikka yaragandagi imkoniyat paydo bo'ptimi? Umrda qolganiga oxirat amalni qilish kerak. Qolgan umrga. Shatda qolib ketadigan narsani qilsangiz, oxiriga ketadigan umr odoq bo'lib, hech narsa bo'lib ketadi. Avvalambor mana bu narsani ko'p bo'lishligi u bu odamni Xudoning nazdida ulug'ligi chiqmaydi. Endi yosh shatga keldi. Bitta baxtli saodatlikning nishonasi o'sha tariqatga dohil bo'lib qolishlik bo'ldi. O'sha azizlardan bir virdi vazoib qoldi. O'shani qilishlikka mas'ul bo'lib qolishlikka kirib qolindi. Chunki bunday bir misolini olaylik. Bitta odam bitta joyini aytdiki, ishlar ekansiz. Mo uyda o'tirib turing. O'tirib turib, o'zingizga bir uy qilib oling desa, u bir ishlab keladi endi haligi odam. Pullik. Endi birovnikida o'tirib tursa, birinchidan birovni joyini obod qilmaydi. Birinchidan. Ikkinchidan unga ko'ngil qo'ymaydi. Chunki o'ziniki emas-da. Chiqing desa, chiqarish kerak. U imkoniyat berdi sizgaki, mana yerda o'tirib turing. Shu yerda o'tirib turganingizda o'zingizga bir vatan qilib oling, dedi. Endi oylayotgan oyligini nima qiladi? Ha dedi. Somsa yemasam, shashlik yemasam mayli, osh yemasam mayli. Ana qattiq non bilan shuni o'zini olib qo'ya qolay deydi. Hadinga ketadigan narsa to'xtadimi endi? Usti boshiga kelganda, ha, mana bittani kiyib tursam, ja bo'lmasa uni almashtirgan ikkita bo'lar deydi. Yirtilsa yamam ham olaveradi. Ha? Turgan joyi ham kifoya qiladi. Endi uni vaqti oyligini sarf qilmasdan imorat qilishlikka to'xtaydi, yig'adi endi. Tejadi. Ha, haligi narsani nima qilishga o'tdi-da, tejamkorlikka o'tdi. Undan endi qoldi. Qolib u bitta o'ziga joy qilib oldi. Birinchidan haligi birinchi turgan joyiga mehri yo'q. Obod qilmaydi. Birovniki. Ha, birovni uyida o'tirib turgan odam tushib ketsa, nochor o'sha joyini narsa qilmasa, Izzat qilmaydi. maniki emas deydi. Bundan chiq desa chiqib ketaveraman. Mehr qo'ymaydi, obod qilmaydi. Chiq desa chiqib ketadigan. Shu joy xuddi shunaqa. Bu dunyo. Bu dunyo. Shu dunyo xuddi shu. Shunaqa bo'lgandan keyin oxiratlik umr o'zi oxirat umri aslida. Bu mana kecha ilgari keladi. Mana dunyo oxirat kunini kechasi. Kecha oldin kelganligi uchun tong otganda hamma narsa oshkora bo'ladi. Oshkor bo'ladi. Hani xaritani ko'rasizlar, har qaysi fanga doir xaritalar bor. Mana temir yo'liniki, mana avtomobil yo'liniki, mana qazilma boyliginiki, mana va hokazo. Qaysi fanga doir bo'lsa, mana tilla koni deydi. Mana unaqa kon deydi. Konlarni sir beradi. Mana tilla deydi, mana bunaqa. Adres. Mana temir yo'li deydi. Qachon u bitta chiziq temir yo'liga o'xshaydi. Ana poyezd yurayotgan temir yo'liga o'xshamaydi-ku bitta chiziq. Mana u botqoq deydi, mana u ana unaqa deydi, mana u tog'lar deydi. Rangini, shaklida o'zgartiradi xolos. Rasm xolos. Asli o'zi bo'lak narsa-ku. Tushuntirishda shunaqa deb tushuntiradi. Mana u joy, mana unaqa joy deb tushuntiradi xolos. Asli o'ziga solishtirganda o'zi bo'lak narsa-ku. Ba'zagi o'rganayotgan ilm ashi. O'zini haqiqiysi emas. Asli xaritaga qarab o'rganayotganga o'xshagan. Asl nusxasi bo'lak narsa bo'ladi. Endi shatga cho'r kelgan bo'lsa, umr o'tgan bo'lsa, azizlar bir vazoif buyurgan bo'lsa, vazifa bergan bo'lsa, nomai a'molni bir kun o'qiladigan bo'lsa, imkoniyat hozirgi berilgan tirik turib nafasi kirib chiqishligi imkoniyat. Bir nafasi ustida inson nafas kirmasa ham o'ladi, chiqmasa ham o'ladi. Turgan omonat ana shuni o'zi xolos hozir. Bu ko'rinib turgan narsani asli vujudi yo'q narsa. Sharob bu. Cho'lga chiqsangiz dengiz bo'lib ko'rinadi. Yo'q, buni asli vujudi yo'q narsa. Shuning uchun endi ana unaqa ekan, mana unaqa ekan, u undoq bo'ldi, bu bundoq bo'ldi, tashlash kerak endi. Har bir nafas g'animat, ertaga bormi yo'qmi? O'sha azizlarni bergan virdi vazoifi bilan mashg'ul bo'lish kerak endi bundan bog'da. Shatga so'r, xotin ko'rdimi, bola ko'rdimi, nima bo'ldi, qatga bo'lsa keldi. Hammasini aytgani bo'lgani yo'q hozir. Yosh keldimi, bugun ketadigan bo'lsa ketdi. Xo'p, nimani olib ketdi, olib ketadigan bo'lsa. Imkoniyat turibdi hozir. Gunohiga tavba qilsa bo'ladi. Ibodat qilsa bo'ladi. Alloh Xudo desa bo'ladi. Shu imkoniyat turibdi. Yana nimani gaplashadi boshqa narsani? Eshagi bormi, qo'yi bormi, bog'i bormi, toki bormi, nima keragi bor o'zi? Nomai a'moli yozilib boraversa o'sha narsalar. Allohning debdimi, desh kerak. Kishi yetayotganlar nabi isbot qilyaptimi, qilsin o'shani. Bo'lmasa tahlil qilsin. Allohning yodi bilan bosahorat yursin endi. Ertaga bormi yo'qmi ma'lum emas uni. Qaytib u imkoniyati berilmaydi. Qaytib dunyoga keltirilmaydi. Ketgan odam birortasi xabar bergani yo'q hali mana unaqa bo'ldi. Hazrat Umar roziyallohu anhu odili adalihim deydi. Odillarning odili. Shu kishi dunyodan o'tgandan keyin 12 yil o'tgan ekan. Ibn Abbos risolasida ko'rganlaridan keyin yangi tahorat olib kelayotgan ekanlar. So'radilar, Alloh taolo nima muomala qildi sizga? Ishlaringdan ketganiga necha yil bo'ldi dedi. 12 yil. Hozir hisobdan bo'shab chiqdim dedilar. Hozir bo'shab chiqdim dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'sha Zaynab qizlari dunyodan o'tganlarida ranglari tag'ir topib ketdi, o'zgarib ketdi. Zaynabga omon berdik dedi, yer qisdi dedilar. Payg'ambarimizning qizlari edi o'sha Zaynab roziyallohu anhu. Sahobiy edi. Payg'ambarning qizi edi. Yer qisdi dedilar. Insi jindan boshqasi eshitmadim dedilar. Ovozini dedilar. Bu qiyomatda ahvoli yengil, osongina darrov bo'lib o'tib ketaveradigan narsa emas. O'shani andishasini qo'yish kerakki, ertaga qayerga ketyapman man? Ketganlardan qaysirisi keldi? Hatto tushingizga kirib anavini qilma, mana qil deydigani ham bo'lmaydigan bo'lib ketdi bu narsalar. Yana qayta to'plansa, yana eshagi bormi, moli bormi, boshqasi bormi, yana o'sha gapni gapiraversa. Endi ayib bo'ladi endi bundan keyin. Tashvish qo'lingizda bo'lsa, o'zi aslida birov xalaqit bergan bo'ladi, birovni kelib qolishligi zikringizdan to'xtatib qo'yadi o'zi. Yana qancha aralashish mumkin odamlar mana. Nima chiqdi chetga bo'lganda? Qaytib qaytishga ruxsat yo'q, qaytib kelmaydi buni.